Farzandingiz yosh, maktabga kiradi yoki bo'lmasa maktabda o'qiyapti. Farzandingiz kitob o'qishini juda ham xohlaysiz. Hamma narsa qilib ko'rdingiz. Kitoblar olib berdingiz, rag'batlantirdingiz, nimalardir qildingiz, lekin farzandingiz kitobga mehr qo'ymayapti. Kitob o'qimayapti. Kitob o'qish qanaqadir bir zerikarli sifatida qarayapti. Aynan mana shunday bo'ladigan bo'lsa, bugungi videomiz aynan siz uchun va siz kabi ota-onalar uchun juda ham foydali bo'ladi. 2015-yildan beri bolalar bilan ishlayman. Ularda ichida talantlilari bor, iste'dodi juda ham kuchlilari bor. Ba'zilari misol uchun tarbiyasi, ta'lim darajasi misol uchun o'rtacha yoki past bo'lganlari bilan ham ishlaganmiz va mana shu 10 yillik tajribaga asoslanib ayta olaman, kitob o'qish bu qanaqadir bir talant yoki iste'dod emas. Bu shunchaki odat va bu odatni shakllantirish asosan kattalarda, ota-onalarda va qisman ustozlarda majburiyati deyishimiz mumkin. Bugun men sizga 5 ta aniq amaliy va ilmiy isbotlangan va sizda ham ish beradigan 5 ta qadamli bolani, ya'ni farzandingizni kitobga o'qish bosqichlarini tushuntirib beraman va har bir bosqichda e'tibor bilan, diqqat bilan qilsangiz, sizni farzandingizda juda ham keskin o'zgarish bo'ladi. Hattoki farzandini tanimay qolgan ota-onalarga ham duch kelganmiz. Birinchisi bu majburlamang. Nega desa, buni e'tibor bering. Juda ko'pchilik ota-onalar sen kitob o'qishing kerak, bor kitobingni o'qi yoki bo'lmasam o'qimasang men bunday qilaman degan jazolash usuliga o'tishga harakat qiladi va kitob o'qish bilan jazoni farzand miyasida o'sha shakllantirib qoladi, ya'ni assotsiatsiya qilib bog'lab qoladi. Va miyada nima bo'ladi? Miyada stress gormoni ishlab chiqarishni boshlaydi agar kitob o'qish degan so'z keladigan bo'lsa yoki bo'lmasam ota-ona tomonidan kitob o'qi deyiladigan bo'lsa. Ya'ni kitob o'qish maroqli, sevimli mashg'ulot, sevimli odat shaklda bo'lishi kerak. Lekin ko'pchilikda ota-onalarda xatosi nima qiladi? Farzandni kitob o'qishga majburlaydi. Yo'q, u sevimli odat bo'lishi kerak. Yuz qo'lini yuvish, tishini yuvish yoki bo'lmasam boshqa misol uchun oddiy misol, telefon o'ynash qanaqangi darajada bu sevimli mashg'ulot yoki televizor ko'rish qanaqangi darajada sevimli mashg'ulot. Chunki kitob o'qish kabi ularni biz rag'batlantiramiz yoki oson sifatida o'sha miyasiga quymagan bo'lamiz. Buning uchun nima qilish kerak desa, birinchisi o'sha majburlamang. Birinchi qadamning eng asosiysi o'sha majburlamang. Uni kitob o'qishga sevdirishga harakat qildiring. Va bu birinchi qadam, ikkinchi qadam bilan uzviy bog'liq. Ikkinchi qadamda kitobni bolani o'zi tanlash kerak bo'ladi. Ota-ona nima deydi? Mana bu kitobni o'qigin deydi, misol uchun yoki bitta, ikkita yoki 3 ta o'zi uchun foydali bo'lgan kitobni olib kelib beradi. Tabiiyki u kitob foydali, lekin foydali kitob kerak emas. Bola boshida, ya'ni o'sha erta yoshda bolaga foydali emas, bolaga qiziqarli kitob kerak. Ya'ni buning uchun nima qilish kerak desa, o'sha majburlashdan qochdik birinchi qadam. Ikkinchi qadamda nima qilamiz? Farzandingizni kitob do'koniga borasiz. O'g'lim yoki qizim, bugun sen bilan birgalikda kitob tanlaymiz. Xohlagan kitobingni tanlashing, xohla bitta tanla, xohla ikkita tanla, xohla 3 ta tanla. Imkoni boricha bitta tanlasang, aynan mana shu kitobni sen bilan birgalikda o'qiymiz, keyin tahlil qilamiz, va hokazo deb turib kitob do'koniga borasiz. Xohlagan kitobni olib berishingiz mumkin. Farzandingiz uchun misol uchun deylik, foydali bo'lmasligi mumkin. Foydasiz deb o'ylashingiz mumkin. Lekin o'sha tanlagan kitobi orqali, ya'ni o'sha ikkinchi bosqich orqali o'sha kitobga mehr qo'yishni boshlaydi. Ko'pchilik ota-ona nima qiladi? Qandaydir bir kitoblarni 200 betlik, 250, 300 betlik qiyin bo'lgan kitoblarni, misol uchun 7-sinf bilan, 8-sinf bilan, 3-sinf bilan kitoblarni olib kelib beradi-da. Bo'ldi, mana shu kitobni o'qigin, mana shu kitobni ko'pchilik misol uchun deylik, olimlar, ekspertlar yoki mashhur insonlar tavsiya qilyapti. Mana shu kitobni o'qisang, sen haqiqatdan kuchli bo'lasan, ideal farzand bo'lasan yoki bo'lmasa ideal kadr bo'lasan, hokazo deydi. Va bu narsa minusga ishlaydi. Shuning uchun ikkinchi qadamda nima qilish kerak bo'ladi? Bolani o'ziga qo'yib bering, kitob tanlashda. Uchinchi qadamda esa muhitni yarating. Muhit qanday bo'ladi desa, misol uchun deylik, uyda televizor bor, uyda telefon bor. Tabiiyki bola televizor ko'radi, telefon o'ynaydi. Lekin kutubxona yo'q. Kutubxona deganda ko'pchilik ota-ona misol uchun katta kutubxona qilish kerak. Yo'q, oddiy misol uchun deylik 1 metrga 1 metr yoki bo'lmasa 1 metrga yarim metr qilib kichkinagina kitob jonchasi yasab bersangiz bo'ladi va u qimmatdan turmaydi. Birinchi masala aynan mana shu kitob burchagi deyishimiz mumkin. Kutubxona desak xato bo'lishi mumkin. Kitob burchagi qilishingiz mumkin. 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta sekin bosma-bosqich o'sha farzandingiz kitoblarni to'ldirishni boshlaydi. Va aynan o'sha joyda misol uchun farzandingiz kitob o'qishni boshlashi, kitobga mehr qo'yishni boshlashi mumkin. Agar siz misol uchun farzandingizni kitob o'qish odatini shakllantirmoqchimisiz, unda birinchisi o'sha kitob burchagi yaratib bering. Ya'ni muhit yaratish bo'yicha, ikkinchisi esa telefon o'ynab o'tirsangiz o'zingiz farzandingizni kitob o'qishini hech qachon kutmang.
Siz misol uchun telefon o'ynab o'tirsiz. Bola namuna qidiradi, bola taqlid qiladi. Farzandingiz misol uchun sizga taqlid qilyapti. Siz kitob o'qiyapsiz. Unda yaxshi. Lekin siz telefon o'ynab o'tirgan bo'lsangiz yoki bo'lmasa siz televizor ko'rib o'tirgan bo'lsangiz, farzandingiz hech qachon kitobga mehr qo'ymaydi va siz hech qachon farzandingiz kitob bilan do'st qila olmaysiz. Chunki farzandingizni oldida imkoni boricha muhit yaratish, birinchisi kitob burchagi bo'layotgan bo'lsa, ikkinchisi telefon o'ynamaslikka yoki televizor ko'rmaslikka harakat qiling. 4-qadam va eng muhim qadam deyishim mumkin, bu kitob rituali deyishimiz mumkin, ya'ni kitob o'qish soati bo'lishi kerak. Yani soatda desak, misol uzoq bo'lib ketishi mumkin. Boshida misol uchun 15 daqiqa, ya'ni dushanba, shanbagacha bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa haftada 3 kun. Dushanba, chorshanba, juma kunlari soat 20:00 dan 20:20 gacha kitob o'qish soati bo'ladi. Ya'ni 20:00 dan 20:20 gacha 20 daqiqa davomida siz farzandingiz bilan kitob o'qiysiz. Xohlasangiz haftada 3 kun qilishingiz mumkin, xohlasangiz haftada 5 kun qilishingiz mumkin, xohlasangiz har kuni qilishingiz mumkin va imkoni boricha boshida qisqa vaqtni tanlash tavsiya qilaman. Sababi 15 daqiqa o'qing, 20 daqiqa o'qing va bu orqali sizda farzandingiz o'sha kitob o'qish odati shakllanishda boshlaydi. Va e'tibor bering, imkoni boricha bugun 20:00, erta 21:00, ertadan keyin misol uchun 19:30 da unaqa emas. Aniq vaqt bo'lishi kerak. Sababi e'tibor bering, agar odat vaqtga bog'lansa, odatni mustahkamlanish darajasi ilmiy isbotlangan ancha yuqori bo'ladi. Ya'ni misol uchun bitta odatni har kuni bir paytda qilishni boshlasa, bu odat uzoq muddat davom etadi. Ya'ni 5 yil misol uchun siz birga farzandingiz bilan birga 1 oy ishlashingiz mumkin. Lekin ayni mana shu bir paytda bo'lgani uchun mana shu odatni farzandingiz 1 yil davomida, 3 yil davomida yoki 5 yil davomida uzluksiz olib ketishi mumkin. Aynan shuning uchun 4-qadam kitob rituali, ya'ni kitob o'qish soatini shakllantiring va bunda imkoni boricha farzandingizni o'zi kitob o'qimasin, o'zingiz uchun qiziqarli yoki foydali bo'lgan boshqa birorta kitobni oling va birgalikda o'qing va bu narsa tushuning, farzandi eng kuchli motivatori bu ota-ona. Tan olishimiz kerak. Misol uchun u mashhur inson emas, u ustoz emas, u boshqa emas, eng asosiy, eng kuchli motivatori bu ota-ona hisoblanadi. 20 daqiqa farzandingiz bilan kitob o'qish odatini shakllantiring. Bu boshqa ta'limi, tarbiyasiga ham juda ham katta pozitiv ta'sir qiladi. 5-qadam esa savol-javob qismi yoki bo'lmasam tafakkur mashqi deyishimiz mumkin. 20 daqiqalik kitob o'qish bo'ldi, tugadi, yakunlandi va undan keyin nima qilasiz? Farzandingizga aynan mana shu kitob bo'yicha savol berishingiz mumkin. Senga qaysi joy yoqdi? Bu misol uchun obraz nimaga bunday qildi deb o'ylaysan yoki bo'lmasa sen aynan mana shuni o'rnida bo'lganingda, ya'ni o'sha bosh qahramonning o'rnida bo'lganingda, agar badiiy kitob o'qiyotgan bo'lsa, bosh qahramonning o'rnida bo'lganingda, shu vaziyatda bo'lganingda nima qilarding deb turib so'rashga harakat qiling va bu narsa farzandingizda nafaqat tanqidiy fikrlashi, balki IQsiga ham juda ham katta ta'sir qiladi. Sababi nima uchun, qanday, qayerda, sen nima qilgan bo'larding kabi savollar farzandingizda tanqidiy fikrlashi, shaxsiy rivojlanishi, eng muhimi dunyo qarashi oshishiga ham juda ham katta ta'sir qiladi va bu 5-qadamni muhim jihati. Agar siz mana e'tibor bering, 5 qadamli tizimda muhim jihati, agar siz bitta qadamni qilmasangiz, ya'ni bitta qadam tashib ketsangiz, bu sizning minusingizga ishlaydi. Shuning uchun 5 ta qadamni hammasini qiling va sizda farzandingiz uzog'i 10 kun, 15 kunda o'sha katta o'zgarishni sezishni boshlaysiz va buni agar 1 oy yoki maksimum o'sha 2 oy davomida odat qilib birgalikda ishlasangiz, 2 oydan keyin bir umr davomida farzandingiz kitobga mehr qo'yib, haqiqiy ideal, haqiqiy wunderkind farzand bo'lib yetishadi. Agar mana shu 5 qadamli farzandingizga kitob o'qishga mehr qo'yadigan, kitobni yaxshi ko'rib, haqiqiy do'st qilishiga yordam beradigan mana shu 5 ta qadam siz uchun foydali bo'lgan bo'lsa, bu videoni boshqa ota-onalarga ham yuborib qo'ying. Sababi qaysidir ota-onani farzandiga kitob o'qishiga biz sababchi bo'lishimiz mumkin. Agar bu video sizga yoqqan bo'lsa, sahifamizga obuna bo'ling. Fikrlaringizni izohlarda bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Aynan farzandingizda qanaqangi yana muammolar bor, izohlarda yozib qoldiring. Bu bo'yicha navbatdagi videolarni aynan shu savolingizga asoslanib qilishimiz mumkin. Sog' bo'ling, omon bo'ling.